Hammaga salom do'stlar, hayit ayyomi muborak bo'lsin. Xullas, bugun sizlarga zo'r yangiligim bor. Telegram kanalimizda konkurs o'tkazyapmiz. Konkursni shartlari qanaqa? Shunchaki bizni ikkita kanalimizga obuna bo'lasiz. Birinchisi mana bu ko'rayotgan Islom Yoqubov kanalingizga va ikkinchisi pastda YouTube xizmati degan kanalimizga obuna bo'lsanglar bo'ldi. Mana shu ikkala kanalga obuna bo'lib, qatnashish tugmasini bosib qo'yasiz. Shu bilan sizni ishingiz hal. G'oliblar 3 ta bo'ladi. Uchala g'olibga ham yopiq kanalimizga obunani sovg'a qilaman tekinga do'stlar. Bizni yopiq kanalimizda hozirda 6 ta yo'nalishni darsligi mavjud. Undan tashqari cheksiz kanal analizi va doimiy yordam berish xizmati ham mavjud. Shunaqa zo'r imkoniyatdan foydalanib qolinglar. Shartlar qiyin emas, faqatgina ikkita kanalga obuna bo'lasiz xolos. Bundan tashqari hozirgi paytda bizda zo'r chegirmalar ketyapti. Chegirmalarimiz tugashiga atiga bir kun qoldi do'stlar. Siz mabodo agar yopiq kanalga qo'shila olmay qolsangiz, ya'ni yutuqni ola olmay qolsangiz, xavotir olmang, shunchaki 50 ming so'mga katta chegirma bilan sotib olishingiz mumkin yopiq kanalimizni. Bundan tashqari boshqalarda qimmatga sotilayotgan xizmatlar bizda arzonga turibdi. Kiring, tanishing, ko'ring do'stlar. Agar ma'qul kelsa, murojaat qiling. Eng qiziqarlisi, bundan tashqari yana konkurs bo'ladi tez orada. Konkursning g'olibiga 5000 tadan ziyod obunachisi bor bo'lgan YouTube kanalimni sovg'a qilib yuboraman. Prosta Telegram kanalga qo'shilinglar. Telegram kanal manzilini opisaniyada qoldiraman. Hammaga rahmat.